Assalomu alaykum. Bugun biz gaplashmoqchi bo'lgan masala bu ko'pchiligimiz ishga suhbatga boramiz, ishdan oldingi bo'lgan har xil jarayonlarni o'tamiz. Lekin aksariyatimiz bu bo'ladigan muloqotga, ya'ni gaplashuvga, suhbatga umuman tayyor bo'lmaymiz. O'zimizni boshimizdan ko'p o'tadi. Misol uchun bizdagi suhbatga kompyuterchilar, SEOchilar, SMMchilar keladi, lekin bizning kompaniyamiz bo'yicha, ya'ni Alibazar bo'yicha umuman ma'lumot yo'q. So'rasiz, o'zi ko'rdingizmi saytimizdan nima ma'lumot, nima qanaqa bir fikringiz bo'lmasa, o'rganaman, 3 kundan kelaman, ishga olsangiz, mana mana shunaqa narsalar. Bizda hozirgi holatda oddiy menejer, oddiy sotuvchiga kelayotgan ishlayotganimiz yo'q. Ya'ni katta lavozimga, ya'ni yaxshi oylikka, 5 millionli oylikka keladigan, 10 millionli oylikka keladigan odamlar to'g'risida gapiramiz. Umuman tayyor bo'lmaydi. O'shandan juda ham biz afsusdamiz, chunki aksariyat joyda shunaqa. O'shanga yoshligimizdagi etardikki, mana misol uchun biz amerikanskiy pastorchiga yoki qanaqadir seriozni hayotimizda o'zgarish bo'ladigan holatga boradigan bo'lsa, biz kerak bo'lsa yillab kutamiz, oylab kutamiz, tayyorgarchilik ko'ramiz. Bizga bitta savol bersa, biz 10 ta savol bilan javob beramiz, butun hayotimizni gapirib beramiz. Misol uchun o'zimiz bunaqa suhbatlarni ko'p ko'rganmiz-da, mana mana shunaqa suhbatga tayyorgarchilik qilish kerak. Siz agar erinmasdan ozgina tayyorgarchilik ko'rsangiz, oddiy umuman ma'lumotingizni chetga surib qo'ying. Ma'lumot bu sizni ishga taklif qilayotgan jarayonda sonuch ko'p kompaniyalar shunaqa ikkinchi darajada turadigan narsa. Birinchi darajada siz o'zingiz qanaqa insonsiz. Siz kirib oddiy o'rta ma'lumotni shunaqa katta lavozimga erishingiz mumkin oddiy suhbat orqali, o'zingizni ko'rsatishingiz orqali. O'zingizga tasavvur ham qila olmaysiz. Shunaqa oylikka, shunaqa katta nag'alarga yetib erishish mumkin, darajalarga erishish mumkin. Faqat siz o'zingizni to'g'ri keltirishingiz kerak. Shuning uchun suhbatga kelganimizda birinchi qiladigan narsamiz maksimal darajada kompaniyani o'rganishimiz kerak. Borayotgan suhbatga ikkinchida siz o'zingizni dadil tutishingiz kerak. Qo'rqmaysiz, siz bilan suhbat qilayotgan odam, agar katta ofis, chiroyli ofis bo'lsa ham, bizga o'xshagan insonlar, kechigindi ular ham xuddi shunaqa oddiy bola bo'lib, ko'chada transport turgan bola, agar hozir zo'r boshlanib turgan bo'lsa ham, unga umuman qaramay e'tibor bering. Maksimal kirdingizmi? Dadil gapiring. Bitta savol bersa, 10 ta savol, 10 ta javobni yetkazing. O'zingizni hayotingiz to'g'risida gapirib bering. Siz aktivligingizni ko'rsating, chunki ko'pincha biz suhbatda odamni tildan yulib olamiz. Har bir gapimizga bitta javob olamiz. O'shanga siz maksimal darajada ichingizdagi bor qaynayotgan ma'lumotingizni ko'rsating. O'zingizni ko'rsating. Ya'ni o'shanda siz oddiy menejer emas, boshqa lavozimga bittada ishga qabul qilinishga katta imkoniyatingiz bor. Jib bo'lmasa o'sha sizni to'g'ri ta'siroti boshqacha bo'lib qoladi insonlar. Siz bilan suhbat bo'lganlarni, direktorlarni o'shanga men xohlardimki, shu narsaga e'tibor berib, shu narsa shu yo'lni tutib, xudo xolasa katta yutuqlarga erishamiz. O'shanga hammaga shu narsani tilab qo'ygan bo'lardim. O'zingizga ehtiyot qilinglik, o'zimizni shahvatimizni ko'rsatinglar suhbatlarda. Xudo xolasa hammasi yaxshi bo'ladi. Assalomu alaykum.